Valla, valla. Valla, jalap. Ona sizga ona. Valla. Oho, zo'r. Rahmat, rahmat. Cho'qlab qo'y. Zo'r. Nara qilib cho'qlab qo'y. Kimga qol? Bo'ldi. Jalap ham kirdim men birga. Yaxshi. Birga. Kirsin, kirsin mana jalap. Mana ona bola jalaplar. Mana qizlar. Kirsin. Men kirsin. Jalap. Bo'ldi, keldi hozir. Orqaga odam bosdi, bo'ldi. Orqaga bosinglar. Qoch, orqaga. Qacha yo'ning? Kim bo'ladi? Qani. Qoch yo'qal. Qoch yo'qal. Voy, o'zicha video qonyapti. Ha, yo'q. Qaraga aytaylik. Qoch. Mana qat qulib. Mana u. Bo'ldi, ha shunday bo'lasan. Hammang shunday bo'ladi. Sen ko'chaga qaytadi meni bolam. Mana jalablar. Mana jalablar. Mana jalablar, mana jalablar. Esim yo'q. Bo'ldi bu. Choski va dem yo'qlardi mana oyoq kiyimini mana. Ey, ustretsion pianer. Mana. Ey, ustiga latta patmaymi mana? Mana yo'q. Uydi. Qalay o'chi og'zingni. Bo'ldi bo'ldi, tamom. Hayda, tepga chiq, hayda, hayda. Bolaqa. Qal qochib ketdi. Qal. Video bo'ldi, bo'ldi, уже bo'ldi, qochursin u. Bachchaqim. Ayaq kiyim bo'ldi. Gaz oldi, gaz oldi. Gaz oldi, onang. Ya gaz qo'yardi ana. Benzin qo'yardi ana yana. Ana yulduz. Yo'q, qayerdan qo'ydi? Hayli mana. Yo'q u yerda. Yulduz chiqib ketdi-ku. O'chirish kerak buni. Yo'q, suv qo'yasan. Oche, su, su, su verirler. Su verirler. Ullandı olsun oğlum. Ve gaz oldu. Ve gaz mı su var? Gaz. Gaz. Ben uzun uyuyum bu. Uzun uyuyum. Koçeler lan. Sikir. O'zing bo'ying bor, o'zing bo'ying. Mana chiqib ko'r. Bor. Nima uchun chiqaman? Men sizga qilaman, aka. Aka nergacha maynini qamab qo'yibdi bular. Chiqar bering. Bo'ldi, orqaga, orqaga turinglar. Elor orqaga tur. Bu yerda. Bo'ldi, sen ham ketib tur. Bo'ldi, shunday tur, boshlaysizmi? Bo'ldi, boshlay tur. Mana ichkari. Bo'ldi. Bor, Xalil turibdi. Men o'zim qanchadan kuzatdim. Arqaga odam bormi? Bor, bor. Qayerga chiqayman? Halil chuma vachcha chiqdi. O'ynashdan bo'lgan. Tekmi urushma ana bo'ldi. Bo'ldi ushlandi. Bo'ldi ushlandi. Qani. Sherda ha, yerda ochmayapti. Foydasi. Uyimdan qochqan. Uying, uying qani dokumenting? Qocha narax bo'lish. Odam bo'lsang. Shalava. Ado bilan. Och. Oy, oy. Mana ahvol. Mana ahvol. Foyni qochib ketdi. Mana uy yonib ketgan.